Socially Design Academy. Assalamu alaikum. Dizaynımızı tərləşdə davam etəmiz. Keyingi bölümlərdə yəm anıqıb çıxamız. Demək ki, oldingi bölümdən bitti kopya alıb. Birinci nəbətini angrup qılıb. İçdə gələrini üçün varsayı bölədi. Bizgə fəqat kəni orqa fonu bilən. Nomi gerek. Nominin kursa nimalar bo'ladi deb nomladik. Masofasini to'g'rilab 15 piksel qilamiz. Endi kartochka tayyorlab olamiz. To'rt ustunga moslab tayyorlaymiz. Shunda 3 ta kartochka sig'adi bir qatorga. Oq rangni berib strok beramiz. Ana endi ichidagi yozuvlarni berib chiqsak bo'ladi. Masalan, ustozlar bilan alohida guruhlar. Buni rasmlar qanaqa bo'ladi? 24 pikselda bo'ladi. Proxima Nova shriftida semi bold holatida beramiz. Masofalari 30 pikseldan bo'ladi. 10 tomondan 30 piksel qo'yamiz. Endi pastiga tasnif yozib qo'yishimiz mumkin. Bundan kopya olib. Hop, buning masofasini 15 piksel bersak ketadi menimcha. 3 qator qo'yamiz. Ana endi. Hop, alohida bunaqa illyustratsiyalar chizib chiqamiz. Tushlarda qo'yamiz. Demak, uchalasi hozir ko'payib turib. Bunga joylasak bo'ladi. Masalan, birinchisini olib, shunga shunday joylayveramiz. Hop, masofasi 30 piksel bo'ladi. Ana endi bu rektangel aynan illyustratsiyaning o'rtasida tugashi kerak. Buni qanaqa qilamiz desa, birinchi teng qolamiz, eng uchiga chiqib olib, buni razmeri 170 ekan, demak, bundan 85 piksel ayiraveramiz. Shunda yarmiga teng bo'ladi. Mana, o'rtasida turdi. Hop, bitta kartochkamiz tayyor. Bu to'ralasini guruhlab qo'yib, sabab deb yozib qo'ydim. Endi xuddi shu sababdan 3 ta qo'yamiz. Va sarlavha va illyustratsiyalarni o'zgartirib chiqsak bo'ladi, masalan. Uchinchisini berib chiqdik, ya'ni endi illyustratsiyalarni o'zgartirib qo'ysak tayyor bo'ladi. Xo'p, umumiy tayyor bo'ldi, faqatgina masofasini to'g'rilab chiqsak bo'ldi. -21 qilsak 60 piksel bo'lar ekan. Tayyor bo'ldi. Umumiy guruhlab olamiz va nomini guruhga berib qo'yamiz. Yana bitta bo'limimiz tayyor bo'ldi. Endi navbatdagi bo'limni tayyorlasak bo'ladi. Bundan ko'payib turamiz. Sababi hozir bu rangda bo'ldim. Endi keyingisi oq rangda bo'lishi kerak. Qarabdan ham kerak emas. Masofasini 60 piksel qo'yib, buni nomini kurs qanday formatda bo'ladi deb nomlab qo'ydik. Bu yoqda ham kartochkalar bo'ladi, faqat boshqacharoq ko'rinishda bo'lish kerak. Sababi bir xil ko'rinishda kartochka tayyorlansa, odamlar ancha zeriktirib qo'yishi mumkin. E'tibor bersanglar, biz hamma kartochkalarimiz o'ziga xos holatda har xil ko'rinishda tayyorlandi.
O da şunu devam ettirip direkt yıl çizişte onu gibi ama kopya başı gibi bölerken sebebi yani old üstüne muslap çıkanız fakat yine rengini F4 yüz yerde koysak bu oldu yeken format 0.1'de bir o zaman mesela bunu 46 piksel de veriyoruz 46 piksel 46 bas 48 de verirkenimiz huzura geçtim 48 bunun rengini işte biz olup rengimizi bir segmentçe yaxşı ölçüsü gerek hop sarlavka yazalımız ben bundan kopya aldım pastaya koyamam masafası 15 piksel bu yana gerek onu tamamlayalım doğru koyamam delik normalı iyi zor mavzunu özleştirirsiniz yani birinci halette mavzunu özleştirirsiniz keyin başka nesi keyin başka nesi keyin başka nesi şunun kursatı uçumuz gerek tayyor bu yan varken bunu kopya aldım üç kat arka koydum bunu ya neydi paski masofasını ya 27 piksel koşsak doğru bölerken neydi mami oğlan bitti elde en tatkız var amız özüge hoz çırali inerse çıkışı üçün bunun için bizde alakalı tek isim var şunu kopya olamam şimdi bunun arkası gibi bitti rectangle zaman rectangle yazının arkası da bölüş gerek şunu otuz aldım otuzamız ve tepe masofasını 10 piksel de veriyoruz çap tamamen masofasını 3 piksel de veriyoruz şimdi bu nasıl kopya yazıyken bu olarken nasıl bir şüphanen yani bitti gap qaytarılıp qaytarılıp geldi şunda sal uzun rolarsa çıkadı hazır tayyorlaganimizda o'zingizlar ham tushunasizlar nimaga ko'paytirib berganimizni hop orqasini rangini olov rangda berdik mana bir bitta guruh qo'yib lenta deb qo'ydim masalan endi o'zim tushunishim uchun endi lentamizga ozgina gradus beramiz deylik 30 gradus mas minus 30 gradus beramiz endi hozir buni ustiga qo'yadigan bo'lsak o'zgina balapartish narsa bo'ladi shuning uchun orqadagi rektangeldan bitta kopya olamizda ichidagi hamma narsasini belgilab go'ppa qilib olamiz eng pastida rektangelda o'zingiz maska qilsak maska qilib oladi va bizga kerakli narsa chiqadi misol buni ham tayyorlab oldik unchalik qiyin bo'lgani yo'q fakat sal yozuv yaxshi ko'rinadigan qismini qilib qo'ysak bo'ladi ya'ni biz hozir to'rtta kartochka qilsak to'rtalasida har xil yozuv bo'ladi masalan chuqurlashtirilgan ta'lim yoki doimiy nazorat shunga qarab yozuvlarni o'zgartirib qo'yaveramiz tayyor bo'ldi ulardan kopiya olib to'rtta qilib qo'yaman faqat nomlarni o'zgartirib chiqishim kerak Sosyalik beradi. To'rtinchi holat esa keyingi darsda o'tiladi. Endi hammasi bir xil ko'rinishda bo'lib qolmasin nomlarni shuning uchun ozgina joylashuvini o'zgartirib yozuvlarni o'zgartirib qo'yamiz. Masalan, chuqurlashtirilgan ta'lim. Mina shu ko'rinishda keyingisi bo'lsa eng yaxshi metodika va to'rtinchisi doimiy nazorat tursin
Hop, ana endi masofalarni to'g'rilab qo'ysak, bu bo'lim ham bitdi. Umumiy hammasini belgilab, nomini berib qo'yamiz. Faqat mana grup 5, 4, 3, 2 qolib ketgan ekan, shularni to'g'rilab qo'yganimiz yaxshi. Format deb nomlab qo'ydim. Sababi keyinchalik bu guruhga kirsam, o'zim tushunmay qolishim mumkin, shuning uchun tartiblab qo'yganim yaxshi. İkide bölüm kaldı. Ana endi bitti. Oxirgi bölümünü ham qilib qo'ysak, bu o'quvchilarimizning natijalari degan bo'lim bo'ladi. Ya'ni shu kursda o'qigan yoki o'qiyotgan o'quvchilarning natijalari ko'rsatib o'tiladi. Alohida buning uchun Social Design Akademiyasi tomonidan postlar tayyorlangan va xuddi shu rasmlarni oldim. Ya'ni bular bir silka bo'ladi. Havola bo'ladi. Buni ustiga bossa o'sha Instagramga yoki boshqa ijtimoiy tarmoqqa o'tib ketadi. Shunaqa. Masalan, kopya qilib shunaqa qo'ysam. Mana 4 ta ustunga moslandi. Qolganlarini ham xuddi shunaqa moslab chiqsak bo'ladi. Endi buni dalcha surish mumkinligini ko'rsatish uchun ikkita ikonka qo'yib qo'ysak bo'ladi. O'zimiz saytimizga o'tib live deb yozaman. Endi bu yoqdan mana ikonkani olaman. Endi bu yoqqa shuni qo'yaman. 24 pikselda turibdi. Yaxshi. Qora rangni berib, sal opacity'sini tushirib qo'yaman. Yo, undan oldim. Kopya olib qo'yib hop, flip, horizontal qilamiz va 10 minut qoladi. Buni opacity'sini sal tushirsak bo'ladi. Deylik 50%. Mana bu yerda sal unda qoldi. Buni rangi opacity emas, rangini o'zim berib qo'yamiz ekan. Buni 50% qo'lidan alohida bitta rang oldim. Endi shuni kopya qilib qo'yaman. Tak, mana tayyor bo'ldi. Mutaxassis deb nomlab qo'ydim endi. Nima deyishimni bilmayman, to'g'risi. Xo'p. Markazlab qo'ydik. Masofalar 30 pikseldan to'g'ri turibdi. Umumiy buni ham 60 piksel qilib qo'ysak tayyor bo'lar ekan va mana bo'limni nomini o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Mana bitta umumiy guruhlab olib, guruhni nomini bo'limning nomini bilan bir xil qilib qo'yamiz. Va shu bilan yana bitta bo'lim qoldi. Xudo xolasa hamma bo'limlari tayyor bo'ldi dizaynimiz. Faqatgina oxirida guruhga yozilish uchun kichik bitta forma qoldirib, footer qismini tayyorlab qo'yamiz va shu bilan dizaynimiz tugaydi. Va oxirgi darsda mana bu animatsiyasini qilib qo'ysak, shu bilan xudo xolasa hamma qismlari tayyor bo'ladi. Previewda bugun qilgan ishlarimizni ko'rib chiqsak bo'ladi. Kursda nimalar bo'ladi qismi, kurs qanday formatda bo'ladi qismi va kursda o'qiyotgan o'quvchilarimiz natijalari qismi va shu bilan bugungi darsni ham tugatib turamiz. Xudo xohlasa keyingi darsda umumiy dizaynni tugatamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.